Assalomu alaykum do'stlar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Charchamasdan hansirab qayda ketyapman? Hansirab Daniyadaman. Oh. Oh. Mayli, buna bo'lmaydi deb. Afsuski shunaq bo'ldi. Beqay. Beda nima qilib yuribman? Bu savollarga hozir sizlarga sekin-sekin javob berishga harakat qilaman. Daniya. Daniyaning shimoliy g'arbiy qismi. Xaritada juda bir ajoyib go'zal joyni ko'rib qoldim. Imkoniyat paydo bo'lib qoldi. Imkoniyatdan unumli foydalanishga harakat qilib yo'lga chiqdim. Bu shunga arziydimi? Ha, arziydi. Deb o'ylayman, hali bilmayman qanaqa arziydimi, arzimaydimi. Bunga sizlar o'zingizga baho berishingiz mumkin. Ha, berishingiz mumkin. Gaplarim chalkashib ketyapti. Anchadan bos yo'l bosib kelyapman. Yuk yuklashga borishim kerak o'zi. Soat 2 da yuk tayyor bo'ladi deydi. Hali ozgina vaqt bor ekan deb shu tomonga qarab yo'lga chiqib oldim. Yo'l juda ham yomon. Shu tepalikdan o'tsak marra biziki deb o'ylayman. Juda qumlik ekan joy. Balki kimdir tushunmagan bo'lgandir. Beqayligini tushunmaganlar uchun ko'rsataman. Ovozi ham kelish boshladi. Do'stlar. Ha! Men o'sha joyni topdim. Voy, dot deydigan joy ekan. Baqiraman, nimaga? Hech kim yo'q. Shaydan to'g'riga borsangiz, ag'i okean. Bu shimoliy dengiz, bu tomon okean. Huh! Turistlar bor ekan, men yolg'izmas ekanman. Ja baqiraverman ya endi. Huh! Shu joyni ko'rsatish uchun sizlarga shuncha yo'l bosib kelyapman. Arziydi. Arziydi. Qorni qarayna. Ha, odamlar ko'p. Hamma sayohat qilib yuribdi. Kuchukchalar ham bor ekan. Endi qaysi kichik ketishni ham o'ylayapman. Hozir eng qizig'i tezroq borishim kerak zagruzkaga. Hali ham hech qancha vaqt qolmadi. Soat 2 da degan 12 yarim bo'ldi. Ya'ni 70 km yurishim kerak. Alhamdulillah. Alloh ko'rsatganiga behisob beadad shukr bo'lsin. Ko'raman deb o'ylamayotdim. Odam juda ham ko'p ekan. Mana ham aylana yuribdi. Qalay? Yoqdimi? Oh, qum. Aha, yaxshi qattiq ekan. Loyimi deb o'ylayman. Ajoyib. Hop. Okeanni ko'rdik do'stlar. Dunyodagi eng katta chuchuk suv havzasi bo'lgan Baykalni ko'rdik. Dengizni ham ko'rdik. Mana, Alloh nasib qildirdi.
mana bu yerda mayda toshlar juda ko'p ekan. Shart yechinib tushib ko'milib yoraymi derdim-u. Sog'lig'im o'zimga kerak. Uni ustiga yurib terlab keldim. O, kema ketyapti. Ana. Hay. Yaramas qulayapti. Ko'piklar. Qo'zvoylar. Bitdi. Men sekin qaytaylik. Mashinaga tezroq yetib boraylik. Mashinani ham oz ko'rsataman. Yana bir ko'rib qo'yina, mazzami. Hammaga kelib ko'rib ketishlik nasib qilsin. Ishlabmas bizga o'xshab. Kelib dam olib mazza qilib ketinglar shunaqa joylarda. Hop. Do'stlar, mashinaga yaqinlashib qoldim. Xudo xolasa 1.5 km aqa 1.5 km baqa yurdim. Hozir mashina o'nida. Uy tomini qarayna, zo'r ekan. Chimdan bosib qo'yganga o'xshaydi, o't. Shipir emas. Ana. Somondan. Ajoyib, a? Nima burada chiripitsa yo'qmi deyishingiz mumkin. Yo, chiripitsa bor. Ana, chiripitsa. Ana, u bizni qo'chqor. Turibdilar. Xullas bu safargi qisqagina sayohatchamiz yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa sizlardan bitta like, obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Yana ham qiziqroq, chiroyliroq narsalar bilan xursand qilishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog'lik, tinchlik, omonlikda ko'rishlik nasib qilsin. Hammangizga shu joylarga kelib ko'rib ketishlik nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.